bugun biz musulmonlarni jam bo'lishimizni hamfikr bo'lishimizni bitta yo'lda yurishimizni inoq do'st bo'lib yurishimizni xohlamaydi bular xohlamaydi shuning uchun Alloh bizni bitta bo'lib bitta yo'lda jam bo'lib yurishimizni xohlaganligi uchun qur'onda bizga aytib qo'ydiki bo'linma dedi e'tiqodda ham bo'linma diniy masalada ham bo'linma bir biringni orang bo'linmasin dedi Alloh shuni xohlaydi mani arqonimni mahkam usha dedi ya'ni qur'onni mahkam ushadidi shuning uchun biz ollohdan hidoyat so'raganimizni biz o'ylagan yani hidoyatni emas yana qayta aytaman olloh rozi bo'ladigan hidoyatni biz ollohdan so'raylik va ollohdan qilayotgan ibodatlarimizni ta'mini mazasini bilishlikni ollohdan so'raylik bugun qilayotgan ibodatimizda halovat bormi sakina xotirjamlik bormi bir ibodatni qilib qalbimiz rohat qilyaptimi maza qilyaptimi mana ibodatlarni ichida eng ulug' ibodat bo'lgan hozir namozni o'qidik mana chetda yerda o'tirganlar namozda hech bo'lmasam bir shokolad yeganchalik maza qildingizmi bunday qanaqadir ichimiz ruhan qalb orom oldimi yo'q juda ko'pimizniki yo'q orom yo'q xotirjamlik yo'q nimaga subhanalloh deganda maza qilmayapmiz dunyodagi eng ulug' kalimalarni aytyapmiz alhamdulillah buni aytish nasib qilyapti bizga allohu akbar salovat aytyapmiz namoz o'qiyapmiz qur'on o'qiyapmiz ollohga u holatdan ko'ra yaqinroq holat yo'q deganlar rasululloh alayhissalom sajdani aytganlar to'rt rakat namozda sakkizta sajda bor nechi marotabalar sajda qilyapmiz shu sajdada rohat his qilyapmizmi